Assalomu alaykum. Qadrli tinglovchi. Bugun biz qalblarni jimgina titratadigan, vaqt o'tsa ham xotiralardan o'chmaydigan bir mehrli siymo Qo'ysintosh ona xotirasini yod etmoqdamiz. Agar u kishi hayot bo'lganida bu yil 66 yoshni qarshi olar edilar. 1960-yil 9-aprel kuni dunyoga kelib, 2025-yil 21-iyun kuni bu foniy olam bilan vidolashganlar. Bugun xotiralashimizning sababi farzandlarining yurakdan chiqqan so'zlari. Farzandlari loyihamizga maktub yo'llagan. Buni siz azizlarga ham o'qib eshittiraman. Bu maktub sog'inchdan yo'g'rilgan, duolarga aylangan, yurakdan yurakka duch kelgan xotira. Bu maktubda baland parvoz so'zlar yo'q. Unda faqat haqiqat bor. Ona mehri, sokin sabr, sadoqat va duoga to'la umr haqiqatlari. Farzandlari yozgan bu satrlar Qo'ysintosh onaning oddiy ammo buyuk hayotini yodga soladi. Juda ham yaxshi inson edi u zot. Tabiatdan sokin, ko'ngli keng, so'zi muloyim. Qo'ysintosh ona uchun insonlik martabasi eng oliy boylik edi. U kishining tabassumi ko'pni yupatar, sukuti esa o'git bo'lar edi. Yaxshilikni shovqinsiz qilar, yaxshilikni tilga olmasdan ado etar dedilar. Oddiy uy bekasi bo'lsalar-da, ularning uyi mehr maktabi edi. O'choq boshida pishgan non hidiga duo qo'shilar, supurgi isi bilan baraka kirar edi. Uyning har burchagida ona qo'li, ona nafasi bor edi. Shu oddiylik ichida butun bir olamni tarbiya qilar edilar. Qo'ysintosh ona bir qiz va 3 nafar o'g'ilning tayanchi panohi bo'lganlar. Har bir farzandning ko'ziga qarab holini bilgan, dardini so'zsiz sezgan ona edilar. Qiziga or nomusni, o'g'illariga mas'uliyatni o'rgatdilar. Bir umr bolam degan so'zlari duoga aylangan ona edilar. Ularning quvonchi davom etdi. 7 nafar nabira mehriga ko'mildilar. Har bir nabira uchun alohida duo, alohida tilak bor edi. Yuraklarida nabiralarning kulgusi u kishining umridagi eng shirin sadolar bo'ldi. Qo'ysintosh ona uchun avlod davom, duo meros edi. Bugun u kishi oramizda yo'qdek tuyuladi. Ammo aslida har bir farzandning tarbiyasida, har bir nabiraning kulgusida yashab turibdilar. Qo'ysintosh ona bu dunyoni tark etsalar-da, mehrni tark etmadi. Mehr esa hech qachon o'lmaydi. Bugun bu xotira oldida bosh egarkanmiz, yuraklarimizda bir savol yangraydi. Biz ona duosiga munosib bo'la oldikmi? Qo'ysintosh onaning ruhi shod bo'lsin. U kishi qilgan yaxshiliklar, chekkan zahmatlari jannat bog'larida javobini topsin. Alloh taolo Qo'ysintosh onani o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Qabrlari nurga to'lsin. Qoldirgan avlodlariga sabr, iymon va birlik bersin. U kishining xotirasi bizni yaxshilikka chorlab tursin. Ro'mollari boshiga yarashgan onam. Tushimga kiribsiz ko'zlaringizni. Men sizni sog'indim. Bugun juda ham farzandlarini tashlab ketgan jon onam. Qalbimdan o'chmaydi aytgan so'zlari. Ona qizlarim devon aytib o'zlari, ro'mollarini hidlab to'ymas qizlari, orzulari armon bo'lgan jon onam. Yo'qligingiz bildirmaydi nabirangiz ham. Sizni mehringizni berolmas hech kim ham. Jannatlarda uchrashtirsin yaratgan egam. Nabiralarni uzatmay ketgan jon onam. Keling ona, tushlarimga kirib turing. Sizga aytar gaplarim ko'p qolib ketgan. Jannatlarda hurlardayin yashnab yuring. Bizni yolg'iz tashlab ketgan munis onam. Onalardan so'z ochilsa bag'rim ezdim. Uyga kirsam uy yutadi rosa bezdim. Izlaringiz izladim men dunyo kezdim. Bizni tashlab jannatlarga ketgan onam.
Orzuyingiz amallarga oshar bir kun. Haqqingizga duodaman tunu va kun. Sog'inchlardan tig'lab bag'rimni har kun. Nabirasin to'ylarini ko'rmay ketgan jonim onam. Jannatlarga bizni tashlab ketgan onam. Yarım ko'nglim qani to'lsaydi, go'dak qalbim didor qumsaydi, sochlari oq xasta bo'lsa ham orangizda onam bo'lsaydi. Yarım ko'nglim qani to'lsaydi, go'dak qalbim didor qumsaydi, sochlari oq xasta bo'lsa ham orangizda onam bo'lsaydi. Qolib ketdim, ko'zlarimda yosh qolib ketdim. Yosh boladay erkalab aytdim, orangizda onam bo'lsaydi. Yosh boladay erkalab aytdim, orangizda onam bo'lsaydi. To'ydami, so'nggi qator, so'nggi joydami, orangizda onam bo'lsaydi. Farzandlarim to'yin ko'rmagan, nabiralar bo'yin ko'rmagan, hech bo'lmasa 40 ga kirmagan, orangizda onam bo'lsaydi. Yarım ko'nglim qani to'lsaydi, go'dak qalbim didor qumsaydi, sochlari oq xasta bo'lsa ham orangizda onam bo'lsaydi. Sochlari oq xasta bo'lsa ham orangizda onam bo'lsaydi. Qadamimni yurak bilan his, ming bir ichra anglagan yolg'iz, eng buyuk va eng sodda muxlis, orangizda onam bo'lsaydi. Eng buyuk va eng sodiq muxlis, orangizda onam bo'lsaydi. Orangizda onam bo'lsaydi.